29 may kuni ba'zi joylarda chang to'zon kuzatiladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Xorazm viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi. O'zgaruvchan bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Ba'zi joylarda 15-20 metr/sekundgacha kuchayishi. Ayrim joylarda chang to'zon kuzatiladi. Kechasi 13-18 daraja, kunduz kuni 30-35 daraja bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi. Ba'zi joylarda qisqa muddatli yomg'ir yog'ib, momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Shamol sharqdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Ba'zi joylarda 15-20 metr/sekundgacha kuchayadi. Ayrim joylarda chang to'zon kuzatilishi kutilmoqda. Kechasi 15-20 daraja, kunduz kuni 25-30 daraja bo'ladi. Toshkent, Sirdaryo va Jizzax, Samarqand viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Ba'zi joylarda qisqa muddatli yomg'ir yog'ib, momaqaldiroq bo'lishi kutilmoqda. Shamol sharqdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Ba'zi joylarda 15-20 metr/sekundgacha kuchayadi. Ayrim joylarda chang to'zon kuzatilishi kutilmoqda. Kechasi 13-18 daraja, kunduz kuni 23-28 daraja bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Ba'zi joylarda 13-18 metr/sekundgacha kuchayishi. Ayrim joylarda chang to'zon kuzatilishi kutilmoqda. Kechasi 15-20 daraja, kunduz kuni 30-35 daraja bo'ladi. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Ayrim joylarda o'zgaruvchan bo'lib, kechki tomon ba'zi joylarda qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi, momaqaldiroq bo'lishi kutilmoqda. Shamol sharqdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Ba'zi joylarda 13-18 metr/sekundgacha kuchayishi kutilmoqda. Kechasi 13-18 daraja, kunduz kuni 25-30 daraja bo'ladi. Respublikaning tog'oldi va tog'li hududlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Ayrim joylarda qisqa muddatli yomg'ir yog'ib, momaqaldiroq bo'lishi kutilmoqda. Hamda sel suv toshqin hodisalari yuzaga kelishi mumkin. O'zingiz va oilangizni asrang.